Sardor degan litsimer haqida bo'ladi bu video. Obrashenyasiz ham amallasa bo'lardi. Men shuning uchun bunga nomerlarimni ham tashadim. Lekin telefon ham qilgani yo'q. Nomerini ham bermayapti. Bobur Qurbonov akamiz, ustozimiz, yaqinimizga bu efirda gapirgan ekan. Mensimasdan Bobur Qurbonovning kim u? Yo'q, yo'q. Osmon qo'lingda bo'lsa tashlab yubor birinchidan. Ikkinchidan men akamni yaqinim orqasidan chiqmasam kim bo'ldim? Qanaqa uka bo'ldim? Uchinchidan bilasanmi seni qanaqa sportsmenlar qidirib yuribdi Qashqadaryoda? Qanaqa yaqin insonlar? Lichni o'zimga telefon qilsang, men o'sha insonlar bilan gaplashtiraman ham, seni lokatsiyangni so'rab yurganlar ham chakana emas. Internetda hammani onasidan so'kib, qanaqadir bir g'alat hayplar qilishdi bilasan, bitta aloqaga chiqib qo'ymang ham. I, sen kimsan bilasanmi? O'sha TikToker qiz, endi kimligini obshiga aytish shart emas, yonimga kelayotganda u yosh bola-ku. Uni yoniga borib nima qilasan deb qiz bolaga kizalak ishini qilgan tvarsan sen bitti. Aslamda oldiga boraman deb hype ishlab video qilib kelding. Odamlar o'zi kim qanaqaligini juda yaxshi biladi. Prosta litsimer bo'lmasdan men seni so'kmadim. Men seni haqoratlamadim. Mushuk bo'lsang, xola obshida. Xola bir gapir. Xola telefonda, libochasiga aloqaga chiq, gaplasha olamiz bir yaxshilab. Prosta odam mushuk bo'lib yashash tarafdoriman. Sendan, mendan internet kuzatayotgan insonlar normali narsani olsin. Unaqa bir haromlik qilish kerak emas menimcha. Odil Vasyok bilan osilmaganing bitta man qoluvdim. Manikiga ham osilibsan. Shtobi bilan bizniki trampolinda biznikidan sakrab-sakrab ko'tarilib ketishni maqsad qilyapsizlar deyman. Tuda-suda qilib unaqa edi, men uni libboy joyda urib qo'yaman. Unaqa edi, bunaqa edi. Tuda-suda qilibsan. Mana sonni ko'ryapsanmi? Mana sonni. Men sonim senni visingdan kattada. Men 110 kilolik bo'laman. Sen bilan 2005-yil, 2004-yil bir bratishkachalarim bor, o'sha bilan qo'ysam ham 2 minutga olib bormayman. Sen chala sportchimaysan. Hayipajorsan sen, toshni. Libboy joyda, libboy tomonlama gaplashib qo'yaman, Odil. Menga video obrashena qilmagin. Telefon nomerim bor, telefon qilasan. Men senda qala bilan gaplashishga vaqtim ham yo'q. Ne tvoy urvin, dorogoy ukajonim. 40 li alma to'rasan, alma to'racha endi to'qib, karkazingni to'qib yuravergin.